assalomu alaykum barchaga demak sizlar bilan umumiy patologiya haqida gaplashishda davom etamiz bugungi mavzuyimizda demak sizlar bilan nekroz haqida gaplashib o'tamiz demak o'zi umuman olganda hujayraning o'limi bunda hujayrani yadrosini yo'qolishi bilan bog'liq ya'ni yadrosini yo'qotdimi demak u hujayra o'lik hujayra chunki endi u ko'payish xususiyatiga ega emas yoki turli xil metabolizm jarayonlarida ishtirok etish xususiyatiga ega emas chunki u jarayonlarni yadro boshqarib turar edi ko'payishi uchun ham yadro kerak edi endi u yadrosiz qoldimi demak u hujayra o'lik hujayra hisoblanadi yadroni yo'qolishida de, demak apoptozdagi videoda gaplashilgan piknoz karioreksis va kariolizis kabi bosqichlar bo'ladi demak bu bosqichlar tanishsizlar bilan apoptozdagi videodan ko'rib o'rgani bo'ladi demak hujayrani o'limi ikki xil nekroz va apoptoz bu videoda demak nekroz gaplashiladi apoptoz demak boshqa alohida video Xop, nekrozda mexanizmi qanaqa bo'ladi ya'ni qanday tur qanday qilib kechadi nekrozni amalga oshishi demak dastlab hujayrani shikastlanishi ya'ni ekzogen shikastlanishi bo'ladi chunki agar endogen shikastlanadigan bo'lsa hujayra ya'ni dnksi o'zgaradigan bo'lsa qaysidir oqsil tuzilmasi o'zgaradigan bo'lsa u apoptoz bo'lib ketadi chunki tanamizni o'zi sezardi buni lekin hujayra bu joyda egzogen shikastlangandan keyin ya'ni bizga tanamizdagi jarayonga bog'liq bo'lmagan masalan taksinlar sovuq issiq yoki radiatsiya natijasida yoki qanaqadir travma natijasida de shikastlanadigan bo'lsa bu ekzogen shikastlanish va bunda hujayrani plazmatik membranasi shikastlanadi demak e, biz apaa aytgandik plazmatik membrana shikastlanmaydi u yirtilmaydi lekin nekrozda albatta ah, bu plazmatik membrana shikastlanishini ham ko'ramiz buni natijasida uh, hujayrada demak fermentativ degradatsiya oqsillarni denaturatsiyasi hamda intrasellyular mahsulotlarni tashqariga chiqishi kuzatiladi uh, demak biz buni kalsiy uh, bilan bog'lagan edik qachonki uh, hujayra membranasi yirtiladigan bo'lsa tashqaridan kalsiy influksi ortadi hujayrani ichiga ya'ni kalsiyni kirishi hujayraga kalsiy kirgandan keyin ichkaridagi lizosomal fermentlarni aktivlab hujayrani o'zini o'zi yemirishiga sabab bo'ladi plazmatik membarana yirtilgandan keyin va bu o'sha fermentativ degradatsiyaga oqsillar denaturatsiyasiga sabab bo'ladi bundan tashqari hujayra ichidagi o'sha o'ziga kerakli bo'lgan mahsulotlar masalan organellalari bo'lishi mumkin o'zi uchun metabolizm uchun kerakli fermentlar bo'lishi mumkin bular intrasellyular mahsulotlar tashqariga chiqib ketadi bundan tashqari o'sha tashqariga chiqqandan keyin fermentlari ham qo'shilib chiqadida yon atrof to'qimalarni yallig'lantiradi va bu mahalliy yallig'lanish reaksiyalarini beradi va bu ikkinchi farqi apoptozdan bunda yallig'lanish amalga oshadi apoptozda esa yallig'lanish bo'lmaydi o'sha shikastlangan hujayrani faqatgina o'zi o'ldiriladi bunda esa nekrozda atrofdagi to'qimalarga ham ta'sir ko'rsatadi va bunda hujayralar guruhini demak nobud bo'lishini kuzatamiz apoptozda demak yon atrof hujayralari ham joylashardiyu faqat bitta hujayra o'lardi lekin bunda endi yon atrofdagi o'sha hujayralar guruhi ham demak nobud bo'lyapti ho'p demak bu jadvalda apoptoz hamda nekrozni farqlarini ko'rsatib o'tganmiz buni videomizda ham aytib o'tgandim demak yana eslatib o'taman apoptozda va nekrozdagi belgilar apoptozda yallig'lanish bo'lmaydi lekin nekrozda yallig'lanishli demak hujayrani yallig'lanishli o'limi kuzatiladi apoptozda hujayra o'sha şey, o'lishidan oldin kichrayadi lekin nekrozda bo'shishadi apoptozda ham nekrozda ham membrana blain kuzatiladi ya'ni membrana pufakchalar hosil bo'lishi apoptozda lekin membrana yirtilmaydi o'sha şey, membranani deylik boshida shunday bo'lsa keyin pufakchalar holida ya'ni Buh, bular lekin, e, membrana mebana kuzatildi va bular keyinchalik ajralib chiqib ketardi alohida bo'lib o'zi o'zio'zi alohida bo'lib apoptotik tanachalarni hosil qilardi lekin nekrozda bu membrana shikastlanadi yirtiladi o'sha joyda bunda apoptotik tanachalar demak hosil bo'lmaydi va apoptozda bitta hujayra zararlanadi hamda o'ladi nekrozda esa ko'plab hujayralar zararlanadi hamda o'ladi demak apoptoz fiziologik ham patologik ham bo'lishi mumkin lekin nekroz faqat va faqat patologik bo'ladi uni nekrozni demak fiziologik turi yo'q ho'p endi nekroz turli tox, to'qimalarda turlicha o'zgarishlarga sabab bo'ladi va ya'ni uni ketishi gistologiyasi ya'ni ko'rinishi mikropreparati desak ham bo'ladi va mexanizmi farqlanadi va shunga ko'ra turlari bor masalan koagulyativ nekroz kallikvatsion nekroz yoki buni liuati e, likuaktiv e, deyiladi umuman o'zbekchada suyuqlanuvchi nekroz va kazioz nekroz yog'li nekroz fibrinoid hamda gangrinoz nekroz turlariga bo'linadi quyida esa ularni o'sha solishtirishga osonroq bo'lishi uchun jadval ko'rinishida de tasvirladik demak shular bilan tanishib chiqamiz farqlari bilan dastlab uchta turi aytib o'tish Atibotif... Atibotif... kerak eng ko'p uchraydigan turlari mana shu koagulyativ va kaiasn turlari hisoblanadi demak birinchi ustunda turi nekrozda ikkinchi ustunda qaysi kasalliklarda umuman qaysi holatlarda uchrashi uchinchi ustunda uni patofiziologiyasi to'rtinchisida esa gistologiyasi ya'ni to'qima qanaqa -ka ko'rinadi mana shu aynan nekroz turida o'shalarni ko'rib chiqamiz demak birinchi turimiz Hop. bu kogulyativ nekroz bunda nima bo'ladi bu, bu barcha turdagi to'qima hamda organlarda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan nekroz turi hisoblanadi va buni asosiy sababi ishemiya va infarkt ya'ni ishemiya natijasia kelib chiqadi lekin miyani ishemiyasida kogulyativ nekroz uchramaydi unda nekroz uchraydi bu demak boshqa to'qimalarda ajralib turadi miya shu jihati bilan demak patofiziologiyasi ishemiya yoki infarkt bo'ldi ya'ni umuman ishimiya bo'ldi u yerga qon kelishi şey, kamaydi va o'sha joydagi fermentlar denaturatsiyalandi va buni natijasida proteoliz bloklandi nima uchun bunaqa bo'lyapti agar demak ferment bo'lsa masalan oqsilni parchalovchi ferment bu ferment oqsilga ta'sir qilsa proteoliz bo'ladi ya'ni oqsillar erib ketardi va uni oqsillarni erishi natijasida turli xil oraliq mahsulotlar hosil bo'lib bu o'sha organni strukturasini buzardi ya'ni to'qimani strukturasini buzardi endi bu joyda fermentni o'zi oqsil tabiatli va u denaturatsiyalanib qolsa proteoliz jarayonini amalga oshira olmaydi keyinchalik ferment va o'sha proteoliz bo'lishi kerak bo'lgan oqsillarni o'zi ham denaturatsialanib qoladi natijada masalan demak o'rgan mana bunday bo'lishi kerak bo'lsa agar e, proteoliz bo'lsa o'rgan mana bunaqa shaklga kelib qoladi ya'ni bu qismi proteoliz bo'lib ketadi lekin bu joyda hozir e, denaturatsiya denaturatsiy oqsillar shu joyda qoladiyu faqatgina ozgina rangi shakli o'zgaradi lekin organni shakli shundayligicha saqlanib qoladi ya'ni <coughs> bu joyda oqsil erib ketmayapti shunchaki denaturatsiyalanib shakli o'zgarib qolyapti hop e, demak mana shunaqa tarzda amalga oshadi va gistologiyasida hujayrani arxitekturasi buzilmagan holatda bo'ladi ya'ni to'qimani umuman olganda arxitekturasi buzilmaydi hujayralarni aniq chegaralari ko'rinib turadi lekin yadrolar yo'qoladi nima uchun yadro yo'qoladi chunki hujayrani o'limida baribir yadro yo'qolishi kerak bundan tashqari sitoplazmani iazin bilan o'sha i̇şte, gemotaksilin iazinda bo'yalganda eazin e pigmentini o'ziga olishi ortadi va natijada pushti bo'lib ko'rinadi deb a rasmni mana ko'rishimiz mumkin Ah, byerda hujayralarda eazin bilan bo'yalishi ortgan ya'ni o'sha şey, preparatda mikropreparatda pushti va qizil rangda ko'rinadi bizda va hujayralarda yallig'lanish kuzatiladi chunki <coughs> aytib o'tdik nekroz yallig'lanish bilan kechadi ho'p ikkinchi turi bu kollikvatsion nekroz demak bunda bakterial yoki fungal absislar ya'ni bakteriyali yoki zambiuurug'li absislar kiradi yoki infarktdan miya infarkti kiradi chunki yuqorida aytib o'tdik barcha to'qimalarni infarktida koagulyatsion nekroz bo'ladigan bo'lsa miyanikida aksincha kallikvatsion bo'ladi deb va bundan tashqari tanada uchraydigan barcha o'sha bakterial va fungal ham absesl kiradi chunki absesni kimdir ko'rgan yoki ki, o'sha imma bilgan bo'lsa absessni xalta bilan membrana bilan o'ralgan ichida o'sha o'shayallig'lanish şey, mahsulotlari bo'ladi suyuqlik bo'ladi ichida ya'ni suyuq holatdagi to'qimani parchalangan mahsulotlari bo'ladi demak e, buni patofiziologiyasida bakteriyalar yoki neytrofillar va o'lgan hujayralar bo'ladi ya'ni o'sha şey, bakteriyalardan o'sha şey, neytrofillarda yoki o'lgan hujayralardan lizosomal fermentlar ishlab chiqariladi chunki bakteriya o'zi ferment ishlab chiqaradi hujayrani o'ldirish uchun neytrofillar ham o'sha hujayrani o'ldirish uchun o'zidan ferment ishlab chiqaradi o'lgan hujayralar membranasi buzilganligi uchun membranasi yirtilganligi uchun o'zini ichidagi mahsulotlarini lizosomal fermentlarni tashqariga chiqarib yuboradi ya'ni uchala turdagi hujayralardan ham lizosomal fermentlar chiqyapti va bu to'qimalarni hazmlanishiga olib keladi suyuqlanishiga va fermentlar o'sha oqsillarni proteoliz qiladi yoki yani, dnk eritadi oqsillarni eritadi sitoskelet elementlarni eritadida hujayrani suyuqlanishiga -ke olib keladi yoki o'sha to'qimani o'sha qismini suyuqlantiradi va gistologiyasida erta va kechki bosqichlar farqlanadi erta bosqichida dastlab o'sha hujayra to'plamlari hali ko'rinib turadi to'liq erib ketmagan bo'ladi va makrofaglar ham ko'rinadi o'sha joyda lekin kechki bosqichida o'sha joyda bo'shliq hosil bo'ladi ya'ni absess bo'shlig'i hosil bo'ladi va absess bo'shlig'ini ichi suyuqlik bilan to'la va suyuqlikni tarkibida o'lgan hujayralar neytrofillar va bakteriyalarni ko'rish mumkin bo'ladi e, ya'ni u joyda qo'pol qilib aytganda yiring bo'ladi yiring to'planib turgan bo'ladi o'sha şey, suyuqlik ho'p demak umuman kollikvatsion bu suyuqlanuvchi nekroz degani o'sha şey mahsulotlar suyuq holatda bo'ladi demak rasmda mana ko'rishimiz mumkin miyaniki miyani nekrozi bu yerda demak suyuqlanish amalga oshadi şey. va ko'rib turibmiz shakli o'zgarib ketgan koagulyativ nekrozda esa arxitektura buzilmagan bo'lar edi endi kazeos nekroz haqida gaplashamiz bu kazeos nekroz asosan tuberkulezda uchraydi bundan tashqari zamburug'li infeksiyalar yoki granlematoz yallig'lanis ham kuzatiladi e, grenlematoz yallig'lanishni hali gaplashamiz o'tkir va surunkali yallig'lanish e, videolarimizda gaplashamiz eng asosan kazioz nekrozni biz tuberkulezni ko'ramiz va kazioz nekrozni o'zi koagulyativ hamda kollikvatsion nekrozlarni kombinatsiyasi bo'ladi va bunda infeksiya juda judayam sekin o'ldiriladi natijada granulyoma shakllanadi bu joyda hozir granuliyoma nima uni demak tarkibiga hozir qisman to'xtalib o'tamiz lekin u qanaqa hosil bo'ladi nimaga granulyoma hosil bo'ladi ularni surunkali yallig'lanish videolarimizda bemalol o'rganib olasizlar demak granuloma bunda markazida nekroz bo'ladi deb markaziy qismda nekroz bo'ladi lekin atrofida chegara bo'ladi demak bu qism nekroz bo'lsa atrofida o'sha chegarasi şey, bo'ladi bu chegarada çekerde, bu chegara nima hosil qiladi degan bo'lsak limfositlar va makrofaglar hosil qiladi ya'ni immun hujayralar va bundan tashqari o'sha şey, joyda epitiliid hujayralar yoki gigant hujayralar hosil bo'ladi bular makrofaglarning shakli o'zgargan formalar hisoblanadi va mana shu joy granilyoma deb ataladi va ko'pincha buni ko'rinishi pishloqqa o'xshash ko'ringan bo'ladi ya'ni buni o'sha cheesy like appearance deyiladi pishloqqa o'xshash ko'rinish Shu rasmda ko'rishimiz mumkin mana markazda nekrotik o'choq atrofda kichkina chegaralari ya'ni bu umuman olganda pishloqqa o'xshash ko'rinishga ega aytib o'tdim granilyoma haqida hali yana ko'p gaplashamiz keyingi uchta turi nekrozni demak yog'li nekroz demak buni gaplashib o'tamiz <coughs> yog'li nekrozni enzimatik va noenzimatik turlari farqlanadi enzimatik no turiga misol bo'ladi o'tkir pankreatit va bunda sovunlanish jarayoni kuzatiladi hozir qanaqa bo'lishini ko'ramiz noenzimatikda esa travmatik bo'ladi masalan qanaqadir shikastlanish urilish yoki qaysidir jismni bosimi natijasida yog' to'qimasi eziladi va o'sha joyda yog' nekrozi kuzatiladi masalan sut bezida bizda o'sha femel reproduktiv sistem ya'ni ayollar jz sistemasi patologiyasida sut bezi patologiyasida gaplashganmiz yog'li nekrozni ya'ni bunda o'sha sport kiyimlarini kiyganda o'sha ayollarda yoki sinnamallarda noto'g'ri foydalanganda yoki qanaqadir bosim bo'lib jarohatlar bo'lganda o'sha joyda yog'li nekroz kuzatiladi demak potofiziologiyasida biz hozir noinzimatikni aytib o'tdim inzematiknini ko'rib chiqamiz demak pankreatit bo'lsa ya'ni oshqozon osti bezini yallig'lanish kasalligi bo'lsa asosan o'tkir pankreatitda bo'ladi chunki bunda e, fermentlar sekretsiyasi advense bo'ladi ya'ni yuqori darajada bo'ladi natijada lipazalar o'sha şey, joydagi yog'li yog'li mahsulotlarni o'zini parchalaydi va yog' kislotalarni hosil qiladi yog' kislotalari esa kalsiy bilan qo'shilib sovunlanish jarayonini o'sha saponification deyiladi sovunlanish jarayonidan o'tadi va o'sha to'qimani ko'rganimizda ham o'sha oq oh, oq bo'lib sovunlangan holatda ko'rinadi masalan e, oh, oh, bu rasmda mana ko'rishimiz mumkin oq oq kichkina kichkina joylar bu o'sha o'tkir pankreatitdan o'lgan bemorni pankraati oshqozon osti aft o'sha bezini qilib ko'rilganda oshqozon osti bezi shunaqa ko'rinishga <laughs> ega bo'ladi bu makro preparat hop gistologiyasi qanaqa bo'ladi bunda o'lik yog' hujayralari chunki ular yadrosini yo'qotgan chunki adepotsit ham bular <laughs> hujayralar <laughs> ular o'lib demak yadrosini yo'qotgan gemotaksilin azinda bo'yalganda demak to'q ko'k rangda ko'rinadi bu sovunlangan joylar ya'ni yog' to'q ko'k rangda bo'yaladi demak bu qismlar mana buyog' normal to'qimalar va bu to'q ko'k rangga bo'yalgan qismlari bu demak e, sovunlangan joylar ya'ni kalsiy bilan yog' kislotalarni qo'shilishidan hosil bo'lgan mahsulotlar hisoblanadi keyingi turi bu fibrinoid nekroz e, demak bu qon tomirlar devorini nekrozi hisoblanadi demak asosan bu qon tomirlar devorida uchraydi ushbu nekroz turi ko'pincha vaskulitlarda kuzatamiz buni e, ya'ni autoimmun qon tomir kasalliklari masalan pan bu poliartridisodoza ya'ni bu ham yan, vaskulitni bitta turi o'sha vaskulitlar turlari bor endi yirik qon tomirlar vaskuliti o'rta va kichik qon tomirlar vaskuliti bunga bitta misol ko'rsatilgan pan bundan tashqari o'tkir gipertenziya va ham umuman qon bosimi ortadi va bunda qon tomir devoriga bo'lgan ta'sir bosim ortadi ya'ni umuman qon tomir devoridagi o'zgarishlar natijasida qon tomir devorida immun komplekslar depozitsiyasi bo'ladi ya'ni bu joyda uchinchi tip giper bo'ladi giper sezuvchanlikni alohida videoda ko'rib chiqamiz qanaqa bo'lishini va buni natijasida plazmada bilamiz plazma oqsillari oqib oku yuradi masalan albuminlar globulinlar fibrinogenlar yoki fibrinogen ba'zi qismlari fraksiyalari fibringa aylangan bo'ladi va o'sha plazma oqsillari hamda fibrinlar qon tomir devoriga shimilishi natijasida de. o'sha joyda fibrinoidli nekroz kuzatiladi qon tomir devorida demak endi oqsil mahsulotlar tufayli qon tomir devori gemotoksilning eazinda bo'yalganda eazonofilik ya'ni pushti rangda ko'rinadi demak mana ko'rishimiz mumkin qon tomir devorida demak pushti rangda ko'rinishini endi oxirgi <laughs> gaplashadigan nekroz turimiz bu gangrenoz nekroz gangrena deb ko'pchiligimiz eshitgan bo'lsa kerak bu asosan qo'l va oyoqlarda bundan tashqari ichaklarda surunkali ishimiyadan so'ng su, yuzaga keladigan nekroz turi hisoblanadi ya'ni ishemiya deganda bunda har xil sabab bo'lishi mumkin masalan qonni qon tomiridagi kasalkka masalan pad degan kasallik bor periferik arteri diziz ya'ni periferik arterial kasalliklarda yoki gialinli arterioleroz masalan ko'rishimiz mumkin yoki shunchaki o'sha e, joyda neyropatiyalarda ham hatto gangrenalar kuzatilishi mumkin masalan qandli diabetda diabetik neyropatiya kuzatiladi va o'sha joyda gangrena shakllanadi va umuman olganda ko'pincha ishimiya sabab bo'ladi u joyda qon aylanishi ya'ni perfuziya buzilishi natijasida qo'l oyoqlar bilamiz tanani distal qismlari hisoblanadi ya'ni markazdan uzoq shuning uchun ham u joyda qon bilan ta'minlanish bir muncha o'sha ichki organlarga qaraganda kamroq chunki qon tomirlar kam va ingichkalashib ketgan bo'ladi distal sohaga qarab va u joy agar perfuziyasi buziladigan bo'lsa o'sha gangrena bo'lib ketishi mumkin gangrenani quruq va nam turlari farq qilanadi quruq turi asosan ishemiya natijasida kelib chiqadi va bunda koagulyativ nekrozni kuzatamiz nam turida esa bu super infeksiya ya'ni bitta infeksiya bo'lib turgan payt ikkinchi infeksiya kuzatilsa masalan deylik o'zi ishemiya bo'lib turgan oyoqqa qanaqadir infeksiya tushib qoladigan bo'lsa ham yoki endigina infeksion kasallikdan tuzalgandan keyin yangi infeksion kasallik bilan shikastlanadigan bo'lsa bunda koagulyativ hamda unga qo'shilib infeksiya qo'shilganligi uchun kollikvatsion nekroz qo'shilib ketadi chunki biz yuqorida gaplashgandik agar bakterial va fungal infeksiyalar bo'lsa bu kollikvatsion nekrozga olib keladi absesslarga olib keladi va bu joyda ham agar infeksiya qo'shiladigan bo'lsa bu ka nekroz ham qo'shiladi ikkalasi kombinatsiyalanadi va gistologiyasi ham o'ziga yarasha vaqqilanadi demak quruqda quruq nekrozda o'sha jarohat mana rasmda ko'rishimiz mumkin barmoqlarni gangrenasi berilyapti quruq bo'ladi qora rangda bo'ladi hamda organ kichrayadi masalan normal barmoq quyidagicha bo'ladigan bo'lsa demak gangrena bo'lsa o'sha joy kichrayib ketadi bo'lib ya'ni qurib qoladi burishib qoladi o'sha joy bu quruq turida nam turida bo'ladigan bo'lsa o'sha organ ya'ni nam gangreni bo'lsa yumshoq bo'ladi va shishadi u chunki suyuqlik to'plangan bo'ladi u joyda chunki yallig'lanish ketyapti joyda shishgan bo'ladi hamda organ nam bo'ladi o'zidan qanaqadir suyuqliklar chiqarib turadi ya'ni o'sha organ to'qimi namlik ko'rinadi o'sha organda va shishgan va yumshoq uh, ko'rinishda bo'ladi gangrenni o'zini nam turida demak biz hozir nekroz haqida umumiy tushunchalarga ega bo'ldik hali o'sha şey, organlarni kasalliklari kelganda yoki mana yallig'lanishni o'tayotganimizda ham hali bu bilimlar boyitiladi ya'ni biz hozir umumiy patologiya qismida o'zi nomida ma'lum umumiy ko'ryapmiz va ba'zi bir tushunchalarga chuqur yondashmayotganimiz sababi ular hali mavzular keladi ularni o'sha qism chuqur o'rganiladi siguchun ham faqatgina mana shu videoda berilgan narsalarni o'rganib yodlab ketishni o'zi hozircha kifoya qiladi chunki kamchiliklar keyingi videolar orqali to'ldiriladi bugun gaplashmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi xato va kamchiliklarga yo'l qo'ygan bo'lsak bizni bundan ogohlantiring videolarni ko'rishda davom eting ildim izlanishdanila işte charchamang sog' bo'ling